Assalomu alaykum. Yaqin daqiqalar ichida ushbu haftada soliq sohasida ro'y bergan eng muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishtiramiz. Sharof Rashidov va Ohangaron tumanlarida charm poyavzal sanoat zonalari va ularni boshqarish direktsiyalari tashkil etiladi. 2026-yil 1-yanvarga qadar direktsiyalar va sanoat zonalarida tashkil etiladigan korxonalar mol-mulk, yer va suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlardan ozod etilishi ko'zda tutildi. Qo'shilgan qiymat solig'ini ortiqcha summasini qaytarib olish uchun ariza berish shart emas. Soliq to'lovchi hisobot taqdim etish jarayonida ushbu summani ko'rsatib o'tish orqali soliq organlarini xabardor qilishi mumkin. Soliq organlari murojaatlarni umumiy tartibda 30 kun ichida, tezlashtirilgan tartibda esa 7 kundan kechiktirmay ko'rib chiqilishi va salbiy farq summani qaytarish yoki rad etish haqidagi qaror nusxasini soliq to'lovchini shaxsiy kabinetiga yuborishi ko'zda tutilgan. Soliq to'lovchilar fiskal cheklarni rasmiylashtirishdagi texnik xatoliklarni soliq hisobotini taqdim etish muddatigacha tuzatishlari mumkin. Bu haqda batafsil rasmiy sahifalarimizda e'lon qilingan video qo'llanma orqali bilib olishingiz mumkin. Soliq hisobotlarini o'z vaqtida taqdim etmaslik yakka tartibdagi tadbirkorlarga bazaviy hisoblash miqdorini 3 baravar miqdorda, yuridik shaxs rahbariga esa 10 baravar miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Soliqlar va yig'imlarni to'lash uchun to'lov topshiriqnomasini xizmat ko'rsatayotgan bankka o'z vaqtida taqdim etmaslik yoki taqdim etmaslik esa yuridik shaxs rahbari va yakka tartibdagi tadbirkorga bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravar miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ta'lim sohasidagi xizmatlar, shu jumladan test sinovlari va imtihonlar o'tkazishni tashkil etish xizmatlari qo'shilgan qiymat solig'idan ozod qilingan. Bu aynan qanday xizmatlarni o'z ichiga olishini rasmiy sahifalarimizda e'lon qilingan xabarlardan bilib oling. Yirik soliq to'lovchilar aprel oyi uchun elektron tovar transport yuk xatlarini 1 iyungacha rasmiylashtirishi mumkin. Eslatib o'tamiz, joriy yil 1 iyuldan ushbu tizim barcha xo'jalik subyektlariga tatbiq etiladi. Soliqni kechiktirish yoki bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatidan foydalanish uchun ariza bilan murojaat qilish lozim. Bunda ariza my3.soliq.uz saytidagi maxsus interaktiv xizmat orqali shaxsiy kabinetdan yuboriladi. Marketplace'lar va elektron to'lov tizimlari bilan ishlaydigan vositachilar hisobotlarni qanday shakllantiradi? Buning uchun komitent my3.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinet orqali o'z vositachilarini ro'yxatini shakllantirish kerak. O'z navbatida vositachi cheklarda komitent sirini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Soliq to'lovchilarga eslatma sifatida rasmiy sahifalarimizda bu haqda video qo'llanma e'lon qilingan. Yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qilish yoki masofadan turib ariza yuborish mumkin. Daromadlari 100 million so'mgacha bo'lgan yakka tartibdagi tadbirkorlar daromad solig'ini qat'iy belgilangan miqdorda yoki deklaratsiya asosida to'laydilar. Yakka tartibdagi tadbirkorning daromadi 100 million so'mdan oshsa, aylanmadan olinadigan soliq to'lashga o'tadi. Agar daromadlari 1 milliard so'mdan ortiq bo'lsa, qo'shilgan qiymat solig'i va foyda solig'i to'lovchisi bo'ladi. Yakka tartibdagi tadbirkorlar mehnat shartnomasi asosida 5 nafargacha xodimni yollash huquqiga egalar. Yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatini to'xtatib turish uchun ham davlat xizmatlari markaziga murojaat qilish va ijtimoiy soliq hisoblashni to'xtatish uchun har bir xodim uchun hisobga olish kartochkalarini soliq organiga taqdim etish kerak bo'ladi. Joriy yil fevral oyidan O'zbekistonda 23 mezonga asoslangan tadbirkorlar barqarorlik reytingi joriy etilgan. Mazkur reyting tadbirkorlik subyektlarini soliq majburiyatlarini o'z vaqtida va ixtiyoriy bajarilishini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan.
Jismoniy shaxslar masofadan turib soliq xizmatlaridan foydalanishlari mumkin. Masalan, soliq mobil ilovasi nafaqat soliq to'lash, balki ijara shartnomasini soliq organlarida ro'yxatdan o'tkazish, ish haqi yoki soliq qarzi yo'qligi haqida ma'lumotnoma olish, o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi mumkin. Shuningdek, my3.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinet orqali deklaratsiya topshirish yoki ortiqcha to'langan soliqlarni qaytarish mumkin. Bizda hozircha shu, keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.